Viamar 60 talik texnikamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Oxiricha ko'rsanglar, narx navolarni ham aytib o'tamiz. Yanmar motor, apparat солярка tanlamaydi, 58 ta ot kuchi. Гидронасос i корейский bo'ladi. Radiatori katta qilingan, texnika qizimaydi. Лопасть imiz 9 talik, зима-лето qilsa bo'ladi. Texnikamizni og'irligi 6 tonna. 4ga 4. Мост, коробка lar o'zi итальянский Carraro. Стрела ni uzunligi 570. Komplektatsiyada qaychi, быстросъёмный adapter, траншейтный гидромолот lari mavjud. Filtr ключ lari to'liq jihozlangan. Salonga e'tibor beramiz. Salon o'zi шумоизоляционный, сиденья lari мягкий, плавающий, avtomat коробка, жесткий, radio, konditsioner sistemalar o'zi mavjud. Texnikamizga 1 yil 2000 моточас garantiya beramiz. Hamma to'lovlar o'zi mavjud. Texnikamizning narxi 590 million bo'lyapti. Obuna bo'lib kelsanglar, narxlarni xudo xohlasa chegirma qilib, посылочка qilib beramiz. Hammanglar nasib qilsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.